Обед qilib oldik. Oltiariq meni kutkul, tez orada men yetib borurman deydi-yu. Kafel brend. Rodman arzon. Kafolat beramiz качество siga. 100% Turk Albus. Mana yozuvlari ham bor. Brendi bilan, xudo xohlasa, bu haligi oldi qochdi firmalardan emas, xudo xohlasa ishonchli. Aloqa uchun nomerlar qoldiraman, jigarlar. Qani, обязательно, как положено, tarozidan o'tiladi, mana tarozilarimiz. Ishonchli. Endi qopda плюс минус yozilgan, endi yarim kilo, 200 gramm, 300 gramm, ammo farqi bo'ladi ammo. Ishlaringda omad, xudo xohlasa, mana Oltiariqqa yetib borganimizda bitta video qilib tashlayman. Sog' bo'linglar, salom.